Mana, o'rtoqlar, Xudo xohlasa, g'olibimiz yashaydigan viloyatga, Samarqand viloyatiga biz yetib keldik. Mana, ko'rib turibsizlar, orqada bir emas, ikkita ham emas, naq to'rtta treylerda to'la Damas. Hammasi 29 ta. Bilganinglardek, bitta o'zlari 29 ta Damas yutib oldilar. Xudo xohlasa, shu mashinalarni tez orada topshiramiz. Qadrdonlar, bu mashinamizni Urgutga olib boramiz. Urgut katta bozorida ertaga, 23 aprel kuni soat 11:00 da hammanglarni guvohligida topshiramiz. Hammani taklif qilamiz, to'g'rimi, Hamma blogerlar? Kelsin. Kim mana shu Instagram yurgizadigan, ana SMMchi bo'ladimi, mobilografer bo'ladimi, content makeri bo'ladimi, farqi yo'q. Chaqiramizda, to'g'rimi, hammani? Omad Showni muxlisi bo'lgan, Kelinglar. Omad Showni ko'rgan, qiziqqan kim kim bo'lsa, hamma kelsin o'sha Urgutni bozoriga. Katta shou qilib, mana shu 29 ta avtomobil topshirish marosimi bo'ladi. Asosiysi, mana kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu mashinalarimizni ko'rib, videoga olib, Instagramiga qo'yadigan bo'lsa, bizani profillar va mana shu pastiga asosiy profillarimizni отметка qilib qo'yinglar, kollaboratsiya qilamiz. Sog' bo'linglar, bizani kuzatishda davom etinglar. Qolgan videolarni ham tez orada joylab boramiz. Bo'pti, ketdi, biz qaytib chiqib ola qolamiz. Ketdik. Ha?